Assalomu alaykum. Men Barat Varana Shomrodovna, Samarqand Davlat tibbiyot instituti, Oliy hamshiralik ishi fakulteti, ijtimoiy salomatlik va umumiy gigiyena kafedrasi assistenti. Hurmatli talabalar, bugungi ma'ruzamiz mavzusi ishlab chiqarishda biologik omillar to'g'risida. Bugungi ma'ruzamiz rejasi: biologik omillar tushunchasi. İkinci, ishlab chiqarishda biologik omillarning ishlatilishining o'ziga xosligi va qo'llanilishi. Uchinchi, biologik omillarning organizmga salbiy ta'siri natijasida kelib chiqadigan o'zgarishlar va to'rtinchi, profilaktik chora tadbirlar to'g'risida bo'ladi. Biologik omillar tushunchasi. Inson va tashqi muhitni ta'siri va ularni tabiiy va sun'iy sharoitlarda ko'payishi va biologik aktiv moddalarning vujudga keltirish xususiyati bilan bog'liq bo'lgan biologik obyektlarning jamlanmasidir. Biologik omillar ikki turga bo'lib o'rganiladi. Abiotik omillar va biotik omillarga bo'linadi. Abiotik omillar kimyoviy, ya'ni havo, suv, tuproq tarkibi va hokazo. Shuningdek, fizikaviy, quyosh va kosmik radiatsiyasi, yorug'lik, issiqlik almashinuvi, havo oqimlarining gravitatsiyasi va hokazolar. Demak, kimyoviy va fizikaviy omillarga bo'linadi. Omillardan ayrimlarining ortiqcha yoki kamligi tirik organizmlarning o'sishi va rivojlanishiga ham salbiy ta'sir ko'rsatadi. Biotik omillar esa bir yoki har xil turga mansub o'simliklar, hayvonotlar va mikroorganizmlarning hayot faoliyatining organizmga ta'siri majmuidir. Asosiy biologik omil turlariga quyidagilar kiradi. Zooantropanozalar, ya'ni bakteriyalar, viruslar, rikitsiyalar, zamburug'lar, gichalar. Ikkinchi, efir moylari, o'simliklardan olinadigan aromatik birikmalar kiradi. Uchinchi, aralash organik changlar, o'simlik changlari, hayvon changlari va hokazolar. To'rtinchi, saprofit va shartli patogen mikrofloralar. 5-chi, oziqaga qo'shiluvchi aktiv moddalar, mikrobiologik sintez mahsulotlar kiradi. Navbatdagisi, biologik kelib chiqishiga ega bo'lgan qal xo'jaligida ishlatiladigan pestitsidlar kiradi va hujayra va to'qima kulturalari ham asosiy biologik omil turlariga kiradi. Ishlab chiqarishdagi biologik omillar ta'siri mavjud bo'lgan ishlab chiqarish tarmoqlariga quyidagilar kiradi. Demak, ishlab chiqarish korxonalarida biologik omillarning ta'siri mavjud bo'lgan muassasalarga quyidagilarni biz kiritishimiz mumkin. Ya'ni qishloq xo'jaligini, ya'ni paxtachilik, urug'chilik, tamakichilik, bug'doychilik, don yetishtiruvchilar va hokazolar. Mikrobiologiya sanoati, mikrobiologik sintez korxonalari, bular ham biologik omillar ta'siriga moyilligi yuqori. O'simliklarni biologik himoya vositalarini ishlab chiqish va qo'llash, chorvachilik, shuningdek chorvachilik hayvonlarini parvarishlash va ko'paytirish, oziqa moddalarini ishlab chiqish va tayyorlash, masalan, turli fermentlar, vitaminlar, baliqchilik sanoatida, pillachilik sanoatida, ilmiy tekshirish institutlari, veterinariya laboratoriyalari, biopreparatlarni ishlab chiqadigan korxonalar, shuningdek, hayvonot bog'lari, sirklarda hayvonlarning boqadigan xodimlari ham biologik omillar ta'siriga moyilligi yuqori bo'ladi. Biologik omil manbalari atrof muhitga biologik aktiv moddalarni tashuvchisi manbalaridan biri bu ishlab chiqarish korxonalari sexlaridan chiqadigan havo hisoblanadi. Ishlab chiqarish havosi tarkibida
spesifik ve non-spesifik mikroflorlar ve bunların her xil turları mavcuddur. Şunindek yuqumli kasalliklarni qo'zg'atuvchilar, hayvonlarning tabiiy chiqindilari, o'simliklarni gullash mahsulotlari va boshqalar biologik omil manbalari bo'lib xizmat qiladi. Ishlab chiqarishdagi biologik omillar. Biologik omil yetakchi omil sifatida asosan ishlab chiqarish korxonalarida uchraydi. Mikrobiologik sanoatda va qishloq xo'jaligida biologik pestitsidlarni qo'llashda uchraydi. Mikrobiologik sanoat xalq xo'jaligida keng tarqalgan sanoat turiga kiradi. Ularga oziqa, oksid moddalarini olish, achitqilar, antibiotiklar, oziqaga qo'shuvchi aktiv moddalar, mikrobiologik sintez mahsulotlari va boshqalar kiradi. Biosintez mahsulotlarini olish. Biosintez mahsulotlarini olishda ishlovchilar xavfsizlik qoidalariga rioya qilinmasa, ularga biologik aktiv moddalar suyuq yoki quyuq agregat holatlarda kontakt orqali ifloslanishi va aerozol ta'siri bo'lishi mumkin. Mikrobiologik sintez sanoatida asosan oziqa muhiti va tozalash kulturasi olish uchun materiallar tayyorlash, shtamblarni kulturalarga ajratish va o'stirish fermentatsiyasi olib boriladi. Kulturadagi suyuqlikni filtrlash va separatsiya qilish, tayyor suyuqlikdan kerakli mahsulotlarni ajratib olish va uni tozalash, quritish va tayyor mahsulotlarni taxlash va joylashtirish jarayonlari kechadi. Biopreparatlar bilan ishlayotganlarda shaxsiy gigiyena qoidalariga qat'iy rioya qilish, ovqatlanish oldidan qo'lni sovunlab yuvish va og'izni chayqashtirish, ish kuni oxirida esa dushga cho'milish lozim bo'ladi. Biolaboratoriya, biofabrika xodimlari mikrobiologik preparatlar bilan ishlashga jalb qilingan shaxslar vaqti-vaqtida terapevt, nevropatolog, otolaringolog, dermatolog va allergolog ko'rigidan o'tib turishlari shart. Biolaboratoriyada ishlaydiganlarga qulay sharoitlar yaratish. Bu navbatdagi ma'ruzamizning rejasi hisoblanadi. Biolaboratoriya va biofabrikada ishlashni mexanizatsiyalashtirish, ya'ni vodoprovod, kanalizatsiya va shamollagichlardan larni ravon ishlashlarini ishlab turishlarini nazoratga olish, binolar yoritilish sistemasiga e'tibor berish, o'z vaqtida dezinfeksiya qilish va bosim ostidagi suv bilan yuvishni bino devorlari va pollariga plitkalarni qoplash zarur. Oqova suvlarini albatta zararsizlantirish shart. Ishlab chiqarish bilan aholi o'rtasidagi sanitar muhofaza kengligi laboratoriyalar uchun kamida 300 metr va biofabrikalar uchun 500 metr bo'lishi shartdir. Bakteriyali preparatlar bilan ishlovchilar tibbiyot xodimlari nazoratida albatta turishlari zarur. Preparatlar bilan ishlashganda tibbiy ko'rikdan o'tgan, texnika xavfsizligi bilan tanishtirilgan shaxslar qo'yiladi. 18 yoshga to'lmagan o'smirlar, homilador ayollar va emizikli ayollar, shuningdek, nafas, ko'rish a'zolari, jigar va buyrakda o'zgarishlari bor, teri kasalliklari bor bo'lgan ishchi xizmatchilar preparatlar bilan ishlashga qo'yilmaydi. Qishloq xo'jaligida biologik omillarni qo'llash. Bu navbatdagi ma'ruzamiz rejasi hisoblanib, qishloq xo'jalik xodimlari biologik omillarni ta'sirini kundan-kunga ortib borayotganligi bilan xarakterlidir. O'simlikshunos amaliyotida qishloq xo'jaligi ekinlarini kasallanishdan himoyalash
maqsadida biologik vositalardan foydalanish keng ko'lamda olib borilyapti. Biologik vositalar o'simliklarni himoyalash uchungina emas, balki yana ularni o'sishi va rivojlanishini tezlashtiruvchi, hosildorlikni oshiruvchi vosita ham hisoblanadi. Chorvachilikda esa qishloq xo'jaligi hayvonlariga sun'iy oziqalar, vitaminli, ferment tutuvchi, antibiotikli preparatlar, oqsil oziqa qo'shimchalari kabilardan keng ko'lamda foydalanib kelinadi. Texnologik jarayonlar ishlovchilarning butun texnologik jarayon natijasida fizikaviy, kimyoviy, biologik va ruhiy fiziologik omillar ta'sirida bo'ladi. Ishlab chiqarish jarayoni davomida ishlovchilarga yetakchi omil bo'lib biologik omil ta'sir ko'rsatadi. Ishlab chiqarishdagi zararli biologik omillarni potensial tashuvchisi bo'lib, ventilyatsiya ishlashi natijasida to'xtovsiz havo harakati. Texnologik jarayonda chiqayotgan havo harakat tezligi, har xil oqi va suvlar, laboratoriya materiallari. Buni oldini olish uchun texnologiya jarayonlarini takomillashtirish, ularni mexanizatsiyalash, avtomatlashtirish, jihozlarni zich yopilishini ta'minlash, shamollagichlarni ishini yaxshilash lozimdir. Ya'ni mahalliy va umumiy ventilyatsion sistemalardan qo'llash lozim bo'ladi. Ishchilarga esa himoya vositalari, ya'ni shaxsiy himoya vositalari bilan ta'minlash kerak bo'ladi. Biologik omillarning ishchilar organizmiga ta'siri. Bu navbatdagi ma'ruzamizning rejasi bo'lib, ular bakteriyalar, viruslar, rekitsiyalar, spirofitalar, zamburug'lar, aktinomikozalar, mikozlar va boshqa o'simliklar, hayvonlar, to'qimalar, hujayralar va ularning mahsulotlari kasallik va zaharlanish chaqirishi mumkin. Organizmni sensibillashtiruvi bu mikroblar, hayvonlar va o'simliklarning mahsulotlariga va hujayra to'qima kulturalari ta'siri natijasida kelib chiqadigan kasalliklar. Navbatdagisi o'simlik, hayvon va odamlardan tarqalgan mikroblar ta'siri natijasida ishlab chiqarish korxonalarida ishchilar organizmga zararlanishlarning paydo bo'lishi bilan kuzatiladi. Shuningdek, ishlovchilardan antibiotik ta'siri natijasida disbakterioz hosil bo'ladi. Patogen va saprofit bakteriyalar toksinlari ishlovchilarga ta'sir qilishi mumkin. Biologik omil ta'siri natijasida ishlovchilarni spesifik immuniteti pasayishi bilan kuzatiladi. Bu holat esa boshqa kasalliklardan, ya'ni gripp, yuqori nafas yo'llari kasalliklari, piodermiya, flegmona, yiringli otit, gepatit va boshqa kasalliklarni tuzalish vaqti, ya'ni davrini uzaytirib yuboradi. Biologik omil faqat zararli bo'lib qolmasdan, balki xavfli omil sifatida ham zaharlanishlarga olib kelishi mumkin. Ishlab chiqarish korxonalarida biologik omillarni ta'sir kuchini kamaytirish uchun profilaktik chora-tadbirlar quyidagilarni o'z ichiga oladi. Eng radikal profilaktik choralardan birinchisi texnologik jarayonlar va jihozlarni takomillashtirish. Asosiy biologik omil chang sifatida havoda mikroblar ta'siri ham yo'q ta'sirida ham mikroblar ta'siri ham yo'q bo'lib ketadi yoki kamayadi. Eng asosiy texnologik jarayonni to'xtovsizligi, mikrobiologiya sanoati va texnologik jihozlarni alohida xonalarda ishlab chiqarishdir. Chang omillarini kamaytirish uchun ishlab chiqarish jihozlarini germetiklash, chunki bu jihozlar manba bo'lishi mumkin. Ishlab chiqarish jihozlariga mahalliy havo so'rib oluvchi ventilyatsiyalar va umumiy havo olib keluvchi qurilmalarni o'rnatish zarur.
Tortib olingan havo albatta yuqori samarador tozalash inshootlarida tozalanishi lozim. Ishlab chiqarish korxonalarini havosida mikroblarni kamaytirish maqsadida oziqa mahsulotlarini tayyorlashda ham qonun qoidalarga rioya qilgan tadbirda bajarilishi mumkin. Oziqa tayyorlash jarayonida tozalanmagan ferment preparatlarini qo'llash man etiladi. İşçi xonalarını albatta dezinfeksiyalash uchun 0,5-3% xloramin, 0,5-2% xlorli ohak ishlatilishi lozim. Dezinfeksiya qilish maqsadida dezinfeksion vositalardan DTSK, bioxlor aktiv qo'llaniladigan mikroblarni havoda tozalash maqsadida yana shuningdek lampalardan turli xil va titan generatorlardan ham foydalaniladi. Biologik omil bilan ishlovchilarga maxsus kiyimlar, shaxsiy himoya vositalaridan, changdan himoyalanuvchi ko'zoynaklardan, paxta matolaridan tikilgan qo'lqoplar, respiratorlar, pnevmoshilimlardan ham foydalanish albatta kerak bo'ladi. Qo'l yuvish xonalari va ularni dezinfeksiya qiluvchi eritmalar bilan ta'minlanishi zarur. Ovqatlanish, shuningdek dam olish xonalari alohida bo'lishi kerak. Biologik omil bilan ishlovchilar yilida 2 oy vitaminlar bilan ta'minlab turishi lozim. Mehnat gigiyenasi vrachi albatta biologik omillar bilan ishlovchilar bilan doimiy ravishda nazorat olib borishi lozimdir. Mehnat gigiyenasi vrachining vazifalari. Biologik omil bilan ishlovchilar yilida vitaminlar bilan ta'minlab turishi lozim. Mehnat gigiyenasi vrachi albatta biologik omil ishlovchilarining ish zonasini nazorat qilib turishi kerak. Sog'lom hayot tarzini targ'ibot qilishda sanitariya ma'rif ishlari ham katta o'rin tutadi va biologik omil bilan muloqotda bo'lgan ishchilar bilan suhbat, ma'ruzalar o'tkazish lozim. Ya'ni sanitar targ'ibot ishlari olib borilishi kerak. Xulosa qilib aytganda, hozirgi vaqtda biologik omil boshqa omillar qatorida barcha sohalar kabi xalq xo'jaligida ham keng tarqalganligi, uning turlari, ishlash tarmoqlarining o'ziga xosligi bilan shuningdek havoda ishlab chiqarish muhitlarida biologik omillarni ishchilar organizmiga salbiy ta'sirini oldini olish, kasb kasalliklarini keltirib chiqarmaslik va ishchi xizmatchilarni sog'ligini saqlashda ish qobiliyatini oshirishga qaratilgandir. E'tiborlaringiz uchun rahmat.